Usman ibn Affon radıyallahu ta'ala anhu'nu ushbu sözlerini keltiramiz hammamiz uchun. Bu söz malham. Qala Usman ibn Affon radıyallahu anhu: "Law tahuratil qulub ma shabi'tum min kalamillahi azza ve cel." Hazreti Usman ko'p Qur'on o'qirdilar. Xalifa Ruy zaminning yarmining hukmdori, birinchi musulmon dengiz flotini tashkil qilgan tizimli armiya va tizimli davlat boshqaruvini takomillashtirgan Usmon ibn Affon aytadilar, ko'p Qur'on o'qirdilar. Hatto shahodatlari Qur'on usulida bo'lgandi. Aytadilar, agar qalblaringiz pokiza bo'lganda edi, kalomu sharifni tilovatidan to'ymas edingiz. Kimni qalbi agar pokiza bo'lmasa, kimni qalbida g'ilag'ashlik bo'lsa, kalla bal rona ala qulubihim ma kanu yaksibun. Qilmishlar qalblarini qottirgan bo'lsa, ana u qalblarga Qur'on yoqmaydi. Xatmi Qur'onlarni xatimga kelsa ham minut ma minut sanaydi. Bugun bir minut o'tdi. Nega bundoq bo'ldi? Agar qalblar Qur'onga oshno bo'lmasa, demak u qalbda kirlik bor. U qalbda gunoh bor. U qalbda ma'siyat bor. U qalbda qoralik bor. Allohning kalomi aytib turilgan, o'qilib turilgan, qiroat qilib turgan paytda odam o'zi gapirsa, demak u odamni Allohning kalomiga hurmatsizligi qalbida o'zining so'zini Allohning kalomidan yuqori qo'yish bor. Qur'oni Karim o'qiladi. Ma'raka marosimlarda, to'ylarda, hatto masjidda ba'zi odamlar keladilar, bemalol gapiradilar. Bemalol keladilar, o'tiradilar, duo qiladilar. Duodan keyin siz yaxshimi, siz yaxshimi, siz yaxshimi va hokazo Qur'on o'qilyapti. Hamma yaxshi, siz yomon. Nima uchun Qur'on o'qilayotgan paytda gapirasiz? Yaxshi shu odam bo'lmasa kelib shu yerga o'tiradimi shu odam? U yaxshi ko'tiribdi. Alhamdulillah. Soxta, nima uchun so'raysiz soxta narsani? Ham Qur'on o'qilib turibdi, ham soxtakorlik. Shuning uchun azizlar, faiza quri'al qur'anu fastami'u lahu va ansitu la'allakum turhamun. Kalomi sharif o'qilayotgan paytda jim o'tiring, eshiting, albatta ilohiy marhamatga sazovor bo'lasiz, deydi Alloh. Agar jim o'tirmasak, eshitmasak, ilohiy g'azabga, ilohiy uqubatga duchor bo'lamiz. Marakalar, marosimlar, domla Qur'on o'qib qo'ying, deydilar. Qur'on bu shunchalik o'qiladigan kalom emas. Kim bu gapni aytadi? Hazrat Usmon nima deydilar? Agar qalblaringiz pokiza bo'lganda Qur'ondan to'ymasdi. Qalbi pokiza odamlar inshaalloh. Domla, sal ko'proq o'qisangiz, sal uzunroq o'qisangiz va hokazo deydi. Qalbda kirlik bo'lsa, Qur'onning lazzati, tarovati, halovati bo'lmasa, qisqaroq, kamroq va hokazo degan gaplar bo'ladi. Abdurrahmon ibn Amr al-Auza'i rahimahulloh, buyuk tobi'in aytadilar, men ko'rgan sahobiylar, men ko'rgan ulug'lar quyidagi narsalarni o'zlariga lozim tutadilar: luzumul jamaa, ittiba'us sunna, imaratul masajid, tilovatul Qur'on. Ulug'larni ko'rganman, buyuklarni ko'rganman, men buyukman degan odam shu to'rt narsa unga javob bo'lardi. Birinchisi, jamoat bilan yurardi, xilof qilmasdi, jamoat namoziga ishtirok qilardi, odamlar bilan birga edi, turli tuman nifoq fitna urug'ini qadamasdi. Keyingisi, sunnatga amal qilardi, sunnat amalini qilardi, sunnat namozni ikkinchi darajaga olmasdi, sunnat amallarini qilardi. Payg'ambar alayhissalomni sunnatlari nima bo'lsa o'shani qilardi. Farzni albatta qiladi, lekin sunnatda kelganda unga ham mustahkam edi. Mayli bu sunnat ekan-ku, qilmasak ham bo'lmaydi degan uning sifatsiz fikri yo'q edi. Keyingisi, men ko'rgan solih odamlar masjid qurishga albatta yordam berishardi. Allohning uyi bu. Dunyoda barpo etilgan jannatdagi qasrlar bu. Har bir masjid qurgan odam borki, albatta Alloh oldida yaxshilikdan nasibasi bor. Har bir masjidga qarshi bo'lgan odam borki, Alloh panoh bersin, badbaxtlikdan bir nasibasi bor.
keyingisi tilovatul Qur'on. Qur'on tilovat qilishardi. Demak, ulug'lar jamoatni lozim tutishardi. Sunnatga iqtido qilishardi. Masjidlarni qurishiga hissa qo'shishardi va Qur'on tilovati bilan mashg'ul bo'lar edilar. Kana Abdulloh ibn Amr ibn al-As rahimahulloh buyuk sahobiy tun bo'yi Qur'on o'qirdilar. Qur'on bilan hargiz to'ymayman deb aytar edilar. İmam Suyuti rahimahulloh Jaloliddin Suyuti aytadilar kim? Qur'onning mo'jizalari bor. Mo'jizalari bor Qur'onning. Qur'onning mo'jizalaridan eng birinchisi anna qori'ahu la yamallu bi qiro'atihi va sami'uhu la yamujju musami'uhu deb aytadilar. Qur'onning mo'jizalaridan Qur'onni o'qiydigan odam hargiz malollanmaydi. Qur'onni o'qiydigan odam hargiz malollanmaydi. Maza qiladi. Giyoti aytganidek, bu kalom avvalida ertak, qissa, bir mudroq bosadigan qiyin kalomga o'xshab ko'rinadi. Keyin deydi. Uning tilovati, uning ma'nosi seni o'ziga kahrabo kabi tortadi dedi. Imom Suyuti aytadilarki, Qur'onni o'quvchisi hargiz zerikmaydi. Hozir qo'l ko'taramiz. Kim 10 yildan beri xatmi Qur'onga ishtirok qiladi? 10 yildan beri, 10 Ramazondan beri xatmi Qur'onga ishtirok qiladi masalan. Alhamdulillah. 10 yildan beri xatmi Qur'onga ishtirok qilamiz. Bir marta ishtirok qildingiz, ikki marta ishtirok qildingiz bo'ldi-da. Ha, bir marta ishtirok qildingiz, alhamdulillah. İki marta ishtirok qildingiz bo'ldi-da. Majburiyat olganmisiz? Agar bir mohi sharif Ramazon emas, bir kecha kelmasangiz, o'zingizni qo'yarga joy topolmaysiz. Bir kecha. Bir shahi Ramazon emas, bir kecha agar xatm qolib ketsa, o'zingizni qo'yarga joy topolmaysiz. Qorilar, mihrobga o'tadigan qorilar har bir betni yodlashliklari uchun 300 marta o'qiydilar. 300 marta. To 1000 martagacha o'qiydigan qorilar bor. Alloh umrlarini uzoq qilsin. Ota-onalariga, ustozlariga iloho xayriy dunyo va oxirat, dunyo va oxirat xayrini bersin. Abdulhay Qora akamiz mihrobga o'tib tilovat qilyapti. Respublikamizning 2000 masjidiga alhamdulillah taroveh namozlari o'qilyapti. 1600 tasiga xatmi Qur'on bo'lyapti. Abdulhay Qora akamiz tilovat qiladilar. Endi o'zlari aytmaydilar, lekin ustozlaridan, ustozlarining yo'lidan bilamiz kim? O kişi, o kişinin ustozları 1000 marta takrar kıladılar. Bir betni 1000 marta takrar kıladılar. 1000 marta. Agar bu ilahi kalam bölmegende 100 marta ham takrar kılıp bölmezdi. 100 marta ham takrar kılıp bölmezdi ilahi kalam bölgende. 1000 marta okuyanlar yine okuydular. Bu ilahi kalam bu. Bu ahangraba. Bu Allah Ta'ala'nı düşürgeni. İnnehu le Kur'anun Kerim. Bu karami keng Kur'an. İnnehu le Kur'anun Mecid. Bu nihayette kadru şani balan kalam. İnnehu le Kur'anun Şerif. Şu yeri götürgenler. Her birlerini. Eğer avladımızda bir qori bo'lsa, meni ona tarafdan katta babam qori o'tganlar dedi. Ulardan başka babaları, otaları bor. Ticaretçi bo'lgan, do'kondor bo'lgan va hokazo. Uni aytmaydi. Meni ona tarafdan katta bobom qori bo'lganlar. O'zingiz ro'zami? Xudo xolasa endi tutamiz dedi. O'zi ro'za ham emas, Qur'on o'qishni ham bilmaydi. Lekin bu qorilik, bu Qur'on tilovati, bu kalomga ega bo'lish avlodlarning sharafiga, faxriga, iftixoriga sabab bo'ladigan narsa bu. Xalqimiz mustamlaka zamonida, istibdod zamonida hamma narsasini tashlagan bo'lsa ham Qur'onni tashamagan. Qur'onni quchoqlab yurgan. O'qishni bilmaydi. Hech kimni o'qishni quchoqlab yurgan shu kalomni. Shu kalomdan ajralmagan. Alhamdulillahi robbil alamin. Hasan Basri rahimahulloh aytadilar. Tafaqqadu al-halawata fi al-thalath. As-salat wal-Qur'an wad-du'a.
Şu bilen amru marufunu tüketemiz. Hasan Basri aytadılar. Hayat lezzetini, halavatını, taravatını, hayat mazasını uç nerseden kadirinler. Birincisi, as-salat, namazdan. Kim namazga maza kılsa, hayatının taravatı üşende iken. İkincisi, Kur'an'dan. Kim Kur'an okşilik bilen rahatlense, demek hayat lezzeti üşende iken. Dua bilen. Duada kim dua kılışını yakşı görse, özü uzun dua kılsa, Allah Ta'ala'dan hamma narsani sürese, bütün istegini, bütün matlabini Allah arş sahibiga solsa, halovat ve lezzetini şu uç narsadan kıdırınlar dediler. Namaz, dua, tilavati Kur'an. فَاِنْ وَجَدْتُمُوهَا فَحْفَظُوا وَحْمَدُ اللّٰهَ عَلَى ذَٰلِكَ Eğer şunda halovat topsangiz, şu halovatni endi yo'qotmang. Qattiq ushlang, sabr qiling. Shu halovatga mustahkam bo'ling. Namoz bilan maza qilyapsiz. Namoz kelyotganini intiq bilan kutyapsiz. Namozda 5 marta subhana robbiyal azim mas. 7 marta aytyapsiz. Duo bilan, Qur'on bilan, duolar qalbdan chiqqan, qalb chashmasidan chiqqan duolar. Hamma narsasini Allohdan so'raydi. Soxta duolar emas, yozilib bergan duolar emas, qalbdan chiqqan duolar. Duo qilayotgan, so'rayotgan narsasini ham biladi, anglaydi, so'rayotgan zotni ham anglaydi. Agar shundoq bo'lsa, qattiq tuting, Allohga hamd ayting, shu yo'lda sobit bo'ling. Va illam tajiduha fa'lamu anna abwabal khayri alaykum mughlaqa. Agar shu uch narsadan halovat topolmasangiz, biling barcha xayrdan mahrumsiz. Umringizni oxirida havas qiladigan narsangiz bo'lmaydi. Sizni bu dunyoda saqlab turguvchi lazzat bo'lmaydi. Hasan Basri aytadilarki, shundan topolmasangiz, demak boshqa narsadan bu lazzatni topa olmaysiz deb aytgan ekanlar. Ushbu Ramazoniy kunlarda turibmiz. Fazilatli soatlarda turibmiz. Parvardigor olamdan kalomi bilan mashg'ul bo'lmoqlikni, uni ma'nolarini tushunmoqlikni, farzandlarimizni, ahli zurriyotimizni, atrofdagilarimizni bu kalom bilan oshno qilmoqlikni Allohdan so'raymiz. Payg'ambar alayhi salatu vassalom aytadilar: "Laysa minna man lam yarham sagirana va ya'rif haqqo kabirina." Yoshlarimizga rahm shafqat qilmagan, kattalarimizni haqqini bilmagan bizdan emas dedilar. Ya'ni bizning yo'limizdan emas. Yoshlarni haqqini bilish, ularga go'zal taom berish, chiroyli kiyim kiygizish, ularga chiroyli tarbiya berish. Tarbiyaning avvali kalomullohni ularga o'rgatish. Qur'oni Karimni ularni qalbiga jo qilish. Bir bola kelyapti. Taroveh namoziga alhamdulillah. Allohning marhamatini qarang. Bundan 10 yil oldin bolalarni quvlab yurardik tarovihdan. Alhamdulillah, yurtboshimiz tashabbuslari bilan ruxsat berildi, bolalar kelyapti. 10 yil oldin bir bolani ko'rsak, biz boshimizni o'ra borardik. Nima uchun bolani ko'rding, gapirmading degan malomatdan qochish. Bola kelyapti. Katta odam ham kelyapti. Katta odam ham beparvo. Bola qarab turadi chor atrofga. Qarab turaman bolachalarni endi. Yosh bolalar keladi, alhamdulillah. Qarab turadi bolalar shunday. Chor atrofga qaraydi. Biror bir aqlli odam bormi menga e'tibor beradigan deb. Bo'y balanlar bor, yoshi kattalar bor. Alloh panoh bersin. Aqlimiz shu qadar. Bir borani oldiga borib, bir qo'lni ushlab, bir boshini silaydigan odam yo'q. Bolam tahorat qilasanmi? Ana u yoqqa borib tahorat qil. Bola yuribdi. Bir qulchasidan olib oldiga keltirib o'tkazib, bolam kelman shu kecha sen bilan namoz o'qiy, kel bolam. Qaysi birimiz cho'ntagimizda 10 dona, 10 dona qurs qamfit olib keldik? Qaysi birimiz? Shu oldimizdan chiqqan 10 ta bolaga berdik. Shunchalar beparvomiz. Biz kelgusi avlodni ulug' bo'lishni istaymiz, yuksak bo'lishni istaymiz, pishiq g'ishtdan imorat qurmoqchimiz, lekin o'zimiz xom g'isht. Yoshlarni har kecha kelganimizda bitta yoshga bitta e'tibor beraylik. Masalan, bolalar, kun sovuq. Bola o'tiribdi. Bolam, agar hojatxonaga chiqishing kelyotgan bo'lsa, chiqarib kelaymi seni?
Bilasiz mi? Agar o'sha bolani hojatxonaga etsak, to'g'ri tahorat qilishni o'rgatsak, kelib qaytib joy namozga o'tirtirsak, 2 rakat tarovihdan 1000 chandon afzal deb o'ylayman. Chunki bitta odamni tarbiyalagan bo'lamiz. U biladi, unga e'tiborli qo'llar bor ekan. Bir umrga siz o'rgatgan tahorat uning aqli va qalbiga muhrlanadi. Bir umrga millatning qo'lidan oladigan bola bo'ladi. Kim biladi, katta rahbar bo'lsa, 100 minglabni qo'lidan oladigan bo'ladi. Biz kelamiz. Biz songa bazda qiziqamiz, boshqa narsada qiziqamiz. Muhtaram jamoat, bu avvalo o'zimga aytilayotgan so'z va hammaga ilinayotgan so'zlarimiz. Bu bolalarimiz g'animat bular. Bular Xudoni bizga bergani, inomi, marhamati. Masjidga bolalar kelyapti. Moyi sharif Ramazonda. Alhamdulillah. Bularni boshqa payt ko'rolmaymiz. Bular shovqin qiladi, bular o'ynaydi, bular tahoratxonaga qog'ozni o'qiladi. Zarari yo'q. Bola bo'lgandan keyin o'ynaydi endi. Bola bo'lgandan keyin qog'ozni yirtadi. Bola bo'lgandan keyin ba'zida masjidni betahorat qilib qo'yadi. Zarari yo'q. Yuvamiz, suv bo'lsa, ishchi xodimlar bo'lsa, hammamiz Xudoning uyini xizmatda bo'lsak, zarari yo'q. 2 rakat namozni o'sha bola betahorat qilgan joy namoz ustiga o'qib qo'yibmiz. Zarari yo'q, qaytib 2 rakat o'qib olamiz. 2 rakat qaytib namoz o'qib olamiz. 2 rakat namoz shuncha muammo emas-ku. Payg'ambar alayhissalomni masjidlariga bola emas, katta odam kelib tahorat sindiryapti. Payg'ambar alayhissalom gapirmanglar. Mayli, zarari yo'q. La tadrimu alayhi bawlahu deyapti. Zarari yo'q. 2 chelak suv tashang, tamom masala bitti. Ey birodar dedilar. Bu masjid Allohni zikri qiladigan joy. Xudoni zikrini qiladi, tilovat qilinadi, ibodat qilinadi. Bu hojatxona emas. U nima deydi? Allohumma rahamni va Muhammadan va la yarham ma'ana ahadan. Parvardigor, ya Rob, menga rahm qilgin, Muhammadga rahm qilgin, lekin bularni birortasiga rahm qilmagin deydi, tamom. Chunki ular hammalari qiyomat qilib turgandilar. Qiyomatni hojati yo'q, 2 chelak suvda nima bo'ladi? Mana shuning uchun bir-birimizga yordamchi bo'laylik. Bolalarimizni chiroyli tarbiyalash inshaalloh faqat o'zimni bolam emas, jamiyatdagi hamma bola, barchamizni bolamiz, biz sizni bolamiz. Hammamiz ularni tarbiyalariga e'tiborli bo'lishligimiz kerak. U birovning bolasi bo'lsa nima bo'ladi? Yo, u birovning bolasi emas. U hammamizni farzandimiz. Jamiyatda u bir odam bo'ladi, hammaga xizmat qiladi. Alloh taolo iloho farzandlarga diqqatli, e'tiborli bo'lishligimizni, ularni qalblariga yoshligidan ta'lim, tarbiya, millat, din, diyonat va bularni eng yig'indisi bo'lgan Qur'onni jo qilishni Alloh hammamizga nasib qilsin. Alloh imkoniyat bersin, aqli hush bersin. O'zimizga kelmoqlikni Alloh nasibi muyassar aylasin. Robbi yassir va la tu'assir va tammim bil xoyr bi rahmatika ya arhamar.